بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الباب الخامس بشنچه باب ضرورة المرشد مرشد بولغان احتياج. هر بر کس قلب ارگانلدگن مهم اشته استازگا شاگرد تشش و استازنین کرستملرگا رایا قلش ضرور بولغانه دیک روحی تربیه بارسده هم murshidga ergashish va murshidning ko'rsatmalariga rioya qilish muhim va zarur hisoblanadi. Ana shu zarurat haqida Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hazratlari quyidagilarni aytganlar. Ja'alallohu fi kulli asrin va zamanin kitaballohi va rijalallohi sababan li hidoyatil insoniyati. Alloh subhanahu va taolo har bir asrda va har bir zamonda o'zining kitobini va o'zining yo'lidagi er kishilarni insoniyatning hidoyatiga, ya'ni to'g'ri yo'l topishlariga sabab qilgan. Kammaratan ba'atallohu nabiyyan va lam yursil kitoban. Qanchadan qancha marta Alloh taolo biror kitob yubormasdan payg'ambar yuborgan. Ya'ni Alloh taolo ko'plab marta kitob yubormasdan faqat payg'ambarlarni yuborgan. ولكن لم يكن قط انه ارسل كتابا ولم يبعث له نبيا. لكن هیچ بر وقتда Аллоҳ таоло бирор бир пайғамбар юбормасдан фақат китобнинг ўзини юбормаган. Яъни бу ҳақиқат агар юборилган китоблар ва юборилган пайғамбарларнинг ададини бир таққослаб кўрилган бўлса, яққол намоён бўлади. Баъзи ривоятларда 124 мингта пайғамбар юборилгани айтилган. Ba'zi rivoyatlarda 224 mingta payg'ambar yuborilgani xabar berilgan. Qur'oni Karimda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga qissalari aytilmagan payg'ambarlar borligi ham xabar berilgan. Shunga ko'ra aqoid ulamolari aytganlarki, payg'ambarlarni ma'lum adadga cheklamasdan Alloh taolo ko'plab payg'ambarlar yuborgan deb e'tiqod qilish lozim bo'ladi deganlar. Endi kitoblar qancha yuborilgan? Sahifalarni ham kitoblar darajasiga yetgan degan ulamolarni qavullariga ko'ra 104 ta kitob yuborilgan. Sahifalar kitoblar darajasida bo'lmagan, balki ular sahifa bo'lgan degan ulamolarni qavullariga ko'ra 4 ta kitob va 100 ta sahifa yuborilgan. Demak, o'rtada shu darajada katta tafovut bo'lgan. Bihada tatajalla ahamiyatu rijalillahi ta'ala. Mana shuning o'zidanoq Alloh taoloning yo'lidagi er kishilarning ahamiyati qanchalar ekani namoyon bo'ladi. Va aydan lam yanzilil azabu ala qaumin hatta yub'ata ilayhim nabiyyun itmaman lil hujjati. Qolaversa hech bir qavmga ularga hujjatni tugal qilishi uchun biror bir payg'ambar yuborilmasdan turib azob tushmagan. Ya'ni Ot qavmi bo'ladimi, Samud qavmi bo'ladimi, qaysi bir qavmni boshiga balo kelib, haliga halokatga uchragan bo'lsa, o'sha qavmga albatta oldin ogohlantiruvchi payg'ambar kelgan, o'sha biror bir qavmga ogohlantiruvchi payg'ambar kelmasdan azobning o'zi tushmagan. Qala ta'ala bu haqida Alloh taolo xabar berib aytganki, va ma kunna mu'azzibina hatta nab'ata rasula. Toki payg'ambar yubormagunimizgacha azoblaguvchi bo'lgan emasmiz degan. Li tarbiyatihi min murabbin va li tazkiyatihi min muzakkin. Bir tarbiyachi bilan ularni tarbiyalashi va bir poklovchi bilan poklashi uchun. Va fi ma yali zikru ba'd ad-dala'il quyida bu haqidagi ba'zi, ya'ni yo'l boshlovchining muhimligi haqidagi ba'zi dalillar keladi. Adillatun minal Qur'anil Karim, Qur'oni Karimdan dalillar. Ad-dalilul avval, birinchi dalil. Qala Allohu ta'ala وَاتَّبِعَ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيْهِ. Allah Ta'ala quyidagicha amr qilgan. Menga yo'nalganlarning yo'liga ergash. Luqmon surasi 15-oyat. Qala Jalaluddin Mahalli rahimahulloh.
Jaloliddin Mahalliy rahmatullohi alayh bu oyatni tafsirida quyidagilarni aytganlar. Demak, Jalolayn tafsirida quyidagicha tafsir qilingan. Jaloliddin Mahalliy rahmatullohi alayh Jalolayn tafsirida o'sha Kaf surasidan Qur'onni oxirigacha tafsir qilganlar, keyin vafot etganlari uchun buni oxiriga yetkazishga ulgurmaganlar va birozdan keyin Jaloliddin Suyuti rahmatullohi alayh bu ishni oxiriga yetkazganlar, ya'ni Qur'onni boshidan demak Kaf surasigacha bo'lgan qismini keyin tafsir qilganlar. Shunga ko'ra bu tafsir Jalolayn tafsiri nomi bilan atalib qolingan. Demak, Jaloliddin Mahalliy rahmatullohi alayh Jalolayn tafsirida quyidagilarni aytganlar: وَاتَّبِعْ سَبِيلَ طَرِيقَ مَنْ أَنَابَ رَجَعَ إِلَيَّ اِتَّاعَتِي. وَاتَّبِعْ إِرْغَشْكِنْ سَبِيلْغَ, ya'ni sabilni tariq deb tafsir qilgan ekanlar. Sabil va tariq ikkalasi bir-birining o'rniga ishlatiladigan so'zlar hisoblanadi. مَنْ أَنَابَ, menga inobat qilganlarni, ya'ni menga qaytganlarning yo'liga. إِلَيَّ toat bilan degan ekanlar. Va qala Shayxul Islom Mavlona Shambir Ahmad Usmoniy rahimahulloh. Shayxul Islom Mavlona Shambir Ahmad Usmoniy rahmatulloh alayh bu oyatni tafsirida quyidagilarni aytganlar. Ya'ni Shambir Ahmad Usmoniy rahmatulloh alayh Islom olamida Sahih Muslim asariga Fathul Mulhim nomli yozgan mashhur sharhlari bilan tanilganlar. Bu zot mana shu oyatni tafsir etgan ekanlarki, ittabi' tariqal anbiya, siz payg'ambarlarning yo'liga ergashing. Ya'ni menga yo'nalganlarning yo'liga ergash deb buyurilgan, ergashing deb buyurilayotgan bo'lsa, kimlar ular? Payg'ambarlarning yo'liga ergashing va ibadillahil muxlisin, Allohning muxlis bandalarining yo'liga ergashing degan ma'noda degan ekanlar. وقال الشيخ أمير علي رحمه الله تحت هذه الآية شيخ أمير علي رحمه الله عليه أشبه آيات حقدا قيداغلار نايتكنلار أي اتبع سبيل من مال إلي يعني منغا يونالغنلارنين يولغا إرغشين تماما يعني منغا تماما لا يونالغنلارنين يولغا إرغشين أولار كملار وهم أولا الأنبياء أولار أولا أنبيالار وثانيا صالح أمته وإكينجدا uni, ya'ni payg'ambarlarni solih ummatlaridir. Ikkinchi dalil. Qala Allohu taolo: "Ya ayyuhallazina amanu taqulloha wabtagu ilayhi alwasila va jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun." Ey iymon keltirganlar, Allohga taqvo qilinglar va unga vasila izlanglar, vasila axtaringlar va uni yo'lida jihod qilinglar, shoyatki najot topsangizlar. Qala al-Hafiz wa Imaduddin ibn Kathir rahimahulloh fi tafsir tahta qawlihi wa bitagu ilayhi al-wasila. Imaduddin ibn Kathir rahmatullohi alayh, ya'ni mashhur mufassir, wa bitagu ilayhi al-wasila oyati tafsirida quyidagilarni aytganlar: Al-wasila hiya allati yutawassalu biha ila tahsil al-maqsud. Vasila degani u bilan maqsad qilingan narsani hosil qilishga erishiladigan narsa degan ekanlar. Vasilaning lug'aviy ma'nosi nima? Uni vositadan nima farqi bor? Vasila qilishda qaysi narsalar bilan vasila qilinadi? Bu haqidagi ma'lumotlar e'tiqod durdonalarida batafsil bayon qilingan. Shuning uchun bu yerda ortiqcha to'xtalib o'tirmaymiz. Va qala al-Imom Jaloliddin Suyuti rahimahulloh tahta qawlihi va bitagu ilayhi al-wasila. Jaloliddin Suyuti rahmatulloh alayh va bitagu ilayhi al-wasila oyati haqida ma yuqarribukum ilayhi min ta'atihi. Ya'ni quyidagicha tafsir qilgan ekanlar: sizlarni unga suyukli qiladigan toatlarni axtaringlar degan ma'noda tafsir qilgan ekanlar. Falihada yaqulu muhaqqiqut tafsir, shunga ko'ra tafsirni muhaqqiqlari, ya'ni muhaqqiq mufassir ulamolar aytadilarki,
innal murada bil vasilati al murshidu. Oyati karimadagi vasiladan murshid iroda qilingan. Alladi yusbihu sababan lil qurbi ila Allah taala. Ya'ni o'sha murshid bandani Allohga suyukli bo'lishiga sabab bo'ladigan zot u. Va sababan li islohil inson va insonni islohiga sabab bo'ladigan inson. Shuning uchun ana shu vasiladan murshid iroda qilinishi eng to'g'ri ma'no bo'ladi deganlar. Va qad ushira ila mujahadati diddan nas ya'ni al-ishtighal as-sufiyya fil hadith as-sharif. Hadis sharifda nafsning qarshisiga turish, ya'ni nafsning qarshisiga turib nafsga qarshi kurashish, ya'ni sufilarning mashg'ulotlariga ishora qilingan. Qala alayhi salatu vasallam al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Mujohid Alloh taoloning to'atida nafsiga qarshi kurashgan kishidir deganlar. Ya'ni bu hadisni keltirishlaridan ko'zlangan maqsad inson nafsiga qarshi kurashish bilan uni holati isloh topib boradi. Insonning nafsiga qarshi kurash yo'llarini esa murshid unga tushuntirib beradi. Shunga ko'ra oyat karimadagi vasiladan murshid iroda qilingani tushuniladi demoqchilar. Bu hadisni Imom Bayhaqiy Shu'abul Iymon nomli asarlarida rivoyat qilganlar. Qala Sahoviy an Ahmad. Imom Sahoviy Imom Ahmad rahmatullohi alayhidan quyidagilarni rivoyat qilganlar. Al-mujahidu man jahada nafsahu fi idatillahi. Mujohid Alloh taoloning zoti to'g'risida o'zini nafsiga qarshi kurashgan kishidir deganlar. Kana murshidul alam shayx Xo'ja G'ulom Habib yaqulu fi muhadaratihi tahta hadhihi al-aya. Murshidul alam shayx Xo'ja G'ulom Habib rahmatullohi alayh ushbu oyat haqidagi ma'ruzalarida quyidagilarni aytganlar. Man yunzilul matara minas sama osmondan yomg'irni kim tushiradi? Allohu yunzilul matara minas sama. Alloh subhanahu va taolo osmondan yomg'irni tushiradi. Walakin yusbihu sahabu vasilatan, lekin bulut yomg'irni tushishiga vasila bo'ladi. Man yarzuqul avlad farzandlarni kim rizq qilib beradi? Allohu yarzuqul avlad farzandlarni aslida Alloh rizq qilib beradi. Walakin yasirul validan vasilatan, lekin ota bilan ona farzandlarning dunyoga kelishiga vasila bo'ladi. Man yulqil anvarati fil qalb. Bandani qalbiga nurlarni, ya'ni ma'naviy nurlarni kim tashlaydi? Allohu yulqi al-anvarati fil qalb. Bandani qalbiga ma'naviy nurlarni Alloh tashlaydi. Walakin yusbihu shayx vasilatan, lekin shayx bunga nima bo'ladi? Vasila bo'ladi. Va qad qala ta'ala ana oyati karimada Alloh taolo va batagu ilayhil vasila. Unga vasila axtaringlar deb Alloh taolo buyurgan. Demak, nima? Shayx komilni axtaringlar degan ma'noni berish bu oyatga eng munosibi bo'ladi deganlar. Uchinchi dalil qala Alloh taolo يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أي إيمان كالترغنلر الله كتقوى قلنلر والصادقلر بلن برغبولنلر. قال علامة ابن كثير رحمه الله في تفسير الصادقين. علامة ابن كثير رحمة الله عليه من شو آياتك الصادقين kalimasini tafsirida aytganekanlarki qala dhahak bu haqda dhahak quyidagilarni aytgan hum Abu Bakr va Umar va ashabuhuma sodiqlardan murod Abu Bakr Umar radhiyallohu anhumolar va ularning ashablaridir deganlar. Demak bu zotni tafsiriga ko'ra ey iymon keltirganlar Allohga taqvo qilinglar va
abu bakr bilan birga bo'linglar, umar bilan birga bo'linglar va ularni ashoblari bilan birga bo'linglar degan ma'no tushuniladi. Liyu'lam bilinsinki anna kulla tariqatin min as-salasil lil arba'i to'rtala silsiladagi tariqatni barchasida barchasi tattasilu bi vositatin fa vositatin ila sayyidina aliyin karramallohu vajha. Barchasi vositama vosita sayyidimiz Ali karramallohu vajhaga vajhahuga borib ulanadi. Va sayyidina Abi Bakrin Siddiq radhiyallohu anhu va sayyidimiz Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga borib tutashadi. Qala shayx mufti Muhammad Shafi rahimahulloh ta'ala. Shayx mufti Muhammad Shafi rahmatullohi alayhi aytganlarki, ixtar Alloh subhanahu va ta'ala kalimata as-sodiqin dunal ulama was-sulaha. Alloh subhanahu va ta'ala yuqoridagi oyatda ulamolar va solihlar demasdan sodiqlar degan kalimani aytgan. Fabayyana lana bundan fabayyana lana bizga bu bilan bayon qilib berganki alamatul alim was-solih annahu man yastavi zohiruhu va batinuhu. Olim kim? Solih kim? Xo'p, olimning alomati va solih bandaning alomati shunday kishi bo'ladiki, uning zohiri bilan botini, ya'ni aytayotgan gapi bilan qalbi teng bo'ladigan kishi olim bo'ladi. Aytayotgan gapi bilan qalbi bir xil bo'lgan kishi solih kishi bo'ladi. Va yakunu soliqan fi niyyatihi va irodatihi. O'zining niyatida, o'zining maqsadida rost bo'lgan kishi, demak, olim bo'ladi va solih bo'ladi. Va sodiqon fi qawlihi va sodiqon fi amalihi. O'zini nimasida aytayotgan gapida, chiqargan hukmida va amalida rostgo'y bo'lgan zotgina olim bo'ladi va solih bo'ladi. Ana shuni alomati bor degan ekanlar. Vala yuhfa hech maxfi bo'lmaydiki anna mistaqa sodiqin fil asr al hadir humul mashayxul idom faqat. Hech maxfiligi yo'qki ushbu asrimizda sodiqlar degan so'z o'sha ulug' ulamo faqatgina o'sha ulug' ulamolarimizgagina to'g'ri keladi. Ya'ni ushbu asrimizda oldinlari ko'pchilikka to'g'ri kelgandir, lekin hozirgi asrimizda ulug' mashoyixlarimizgagina bu sifat to'g'ri keladi. Ya'ni ulamolardan deb bilinadigan, ulamolardan deb qaraladigan ko'pchilikka bu sifat unchalik mos kelmay qolgan. 4-dalil. قال الإمام رازي في تفسيره تحت قوله أنعمت عليهم. إمام فخر الدين رازي رحمة الله عليه أنعمت عليهم آياتنا تفسيره ده قيدقلار نايتكنلار لم يكتفي على إهدنا الصراط المستقيم. الله سبحانه وتعالى فقط كنا إهدنا الصراط المستقيمنا تعلم برش بلن كفاية لن قمد بلكي ihdina siratal mustaqimdan keyin an'amta alayhimni ham qo'shib keltirdi. Bal qala siratal ladina an'amta alayhimni keltirdi. Va hada yadullu ala anna al murid la sabila lahu ila al wusul ila maqamat al hidayat al mukashafati illa idha iqtada bi shaykhin yahdihi ila sawa'i al sabil. Bu dalolat qiladiki muridga xo'p mukoshafa hidoyati maqomlariga, ya'ni namoyon bo'lgan hidoyat maqomlariga erishishga yo'l yo'q murid uchun. Illo qanday yo'l bor? U shayxga ergashish bilangina o'sha maqomlarni topadi. Shunaqangi shayxgaki uni o'sha to'g'ri yo'lga yo'llaydigan. Va yujannibuhu an mawaqil aghalit wal adalil, uni
xato o'rinlardan va adashishlardan uzoqlashtiradigan bir shayxga ergashish bilan o'sha maqomlarga erishadi. Chunki oyat karimada mana shunga bir ishora bor, deyaptilar. Chunki yuqoridagi ma'noni o'zidan tushunarli edi. Ya'ni ihdinas sirotal mustaqimni o'zidan. Lekin ihdinas sirotal mustaqimni ortidan sirotal ladina an'amta deya Alloh an'amta alayhim deya alohida yana ta'kidlangani shunga dalildir. Va zalika li anna naqda g'olibun alal xalq. Nima uchun shundoq? Ya'ni nima uchun inson albatta yo'lboshchiga, murshidga ergashishi zarur, muhim. Chunki xaloyiqda to'g'ri yo'ldan og'ish g'olib. To'g'ri yo'ldan og'ib ketish ko'proq. Va uqulahum g'ayru wafiyatin bi idrokil haqqi va tamyizi savobi anil g'alati. Va ularning aqllari haqni idrok qilish va xatodan to'g'rini ajratishga nimamas to'liq yetarlimas. Ya'ni inson to'g'ri yo'lni bilib olgandan keyin o'sha yo'lda to'g'ri ketaveradigan holatda emas. Balki uni nafsi doimiy ravishda o'sha yo'ldan og'ishga talpinib turadi. Shayton doimiy ravishda to'g'ri yo'ldan chalg'itishga harakat qilib turadi. Shuning uchun bunday holatdagi, bunday sifatdagi shaxs albatta nima bir yo'lboshchini etagini ushlasa, to'g'ri yo'ldan og'maslik ehtimoli juda ham ortadi shunda. Demak, falabudda min kamilin yaqtadi bihin naqisu. O'sha noqis, ya'ni komil bo'lmagan shaxs bir komil zotga ergashishi kerak. Hatta yataqawwa aqlu zalika naqis, hatta o'sha noqisni aqli quvvatlanadi bi nuri aqli ila o'sha komilning aqli nuri bilan uni aqli ham quvvatlanadi ila madariji saodat, saodat yo'llariga va ma'arijil kamolat, o'sha kamolat narvonlariga, darajalariga quvvatlanadi. Fa hadha an-nassu hujjatun tammatun li darurati al-murshidi wal-murabbi. Mana shu nas, mana shu dalil murshidni va murabbini zarur ekaniga to'liq hujjat hisoblanadi. 5-chi dalil. Qala Alloh taolo Qala Alloh taolo ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما قال يعني أجر أولار أزلارك أزلار ظلم قلغن شغلار دا حضورنجا كلب يعني حضورنجزجا كلب الله كا استغفر أتكن لار دا وبحيغنبر هم ular uchun istig'for aytganida edi. Albatta, Allohni tavbalarni qabul qiluvchi va marhamatli zot ekanini topgan bo'lar edilar, deb xabar bergan. Qala Sayyid Amir Ali Malih Abodi tahta hadhihi al-aya. Sayyid Amir Ali Malih Abodi rahmatullohi alayh mana shu oyat to'g'risida quyidagilarni aytganlar. في هذه الآية دلالة على أن العبد المذنب من شو آيات دلالة باركي بر گناهكار بندا لو استدعى عبدا صالحا بر صالح بنددن دعا سورسه متقيا بر تقوادار صالح بنددن دعا سورسه تقبل توبته اون توبسه قبول قلنشيگه دلالة بار دمك باشقالردن بس نماقل بيروشمز كرك وزنز شه solih deb bilgan insonlardan imkon qadar ko'proq duolarni olishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana shu oyatda shunga nima bor? Dalil bor. Vallazina yatubuna ala aydi mashayxihim. Mashayixlarini qo'llarida tavba qiladiganlar. Tavbatuhum min hadan naw'. Ularni tavbasi mana shu turdan bo'ladi. Mana shu qabildan bo'ladi. Demak, mashoyixlarni qo'lda tavba qiladiganlar o'sha demak, taqvodor bo'lgan bir zotni qo'lida
nima tavba qilishayotgan bo'ladi. Oyati karimada o'sha gunohkor bandalar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlariga kelib, o'zlari tavba qilsalar va payg'ambar alayhisalom ham ularga tavba qilsa, Alloh taolo ularning tavbasi qabul qilishini xabar bergan. Demak, xuddi shu ma'noda endi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning merosxo'rlari bo'lgan zotlarni tavbasini o'shalarning huzuriga borib tavba qilsa va ularni o'zini haqqiga duolarini olsa, demak, Alloh taoloning uni tavbasini qabul qilishiga, demak, bir sabab bo'lishi mana shu oyatda xabar berilgan. Xo'p, ulima min al-ayatil mazkura, mana shu oyatlardan bilinadiki, anna kullu mudnibin yatlubu shayxan kamilan muttabi'a ash-shari'ati va sunna fa huwa 'amilun 'ala va btagu ilayhi al-wasila. Xo'p, har bir gunohkor banda bir shariat va sunnatga ergashuvchi komil bir shayxni izlaydigan bo'lsa, u mana bu oyatga amal qilayotgan bo'ladi. Oyatda va bitagu ilayhil vasila, ya'ni unga vasila axtaringlar degan oyatga rioya qilayotgan bo'ladi. Va in bay'a ala yadihi bay'ata tawbatin, agar o'sha zotning qo'lida bay'at qilsa, fa huwa 'amilun 'ala id zalamu anfusahum ja'uka, mana shu oyatga amal qilgan bo'ladi. Ya'ni o'zlariga o'zlari zulm qilganlar sizni yoningizga kelishsa degan. Va in jalasa fi suhbati shayxin kamilin yanalu thawab va kunu ma'a sodiqin, agar u komil shayxning suhbatida o'tirsa, va kunu ma'a sodiqin, sodiqlar bilan birga bo'linglar degan oyatga rioya qilganlik savobiga erishadi. Xo'p, va inittaba'a nasoihahu, agar u o'sha shayxning nasihatlariga ergashadigan bo'lsa, fa huwa minal amili biqoulihi wattabi' sabila man anaba ilay, u mana shu oyatni, ya'ni menga yo'nalganlarni yo'liga ergash degan oyatni ma'nosiga, mana shu oyatga rioya qilganlardan bo'ladi. Hada tariq yasduqu alayhi, bu shunday bir yo'lki, unga mana bu sirot alladina an'amta alayhim degan sifat to'g'ri keladi. Alladhi yad'u lil ihtida'i lahu kullu sagirin va kabirin. Bu shunaqangi bir yo'lki, bu yo'lni topib amal qilishga har bir katta yoki kichik duo qiladi degan bir yo'l bu. Na'am, innal mashayxa al-muttabi' ash-shari'a, shariatga ergashadigan mashoyixlar fi hada zaman qalilun, bu zamonda kam, to'g'ri. Walakin la ya'ni hada, lekin kam degani anna inson yuhmilu talabahu aw yunkiru daruratahu, bu degani inson shunday shayxni izlashga beparvo bo'lish bo'lsa bo'laveradi, beparvo bo'lishi joiz yoki bo'lmasa buni topib bay'at qilish zaruratini inkor qilishini bildirmaydi bu degan. Ya'ni to'g'ri kamdir degan, lekin yo'q degan emas-da. Qala Sufyon Thauri rahimahulloh, Sufyon Thauri rahmatulloh aytgan ekanlarki, usluku sabilal haqq, sizlar haq yo'lga ergashinglar, vala tastawhishu min qillati ahlihi, haq yo'lning ahli kamligidan o'zlaringni chetga olmanglar. Ya'ni bu yo'lda ehtimol juda kam kishidir, ularning kamligini ko'rib o'zlaringni bu yo'ldan chetga olmanglar. Balki yo'l haqmi, uni ko'p kamligi emas, sizga yo'lning haq yoki nohaqligi birinchi qiziqtirsin. Haqmi, siz o'sha yo'lga ergashing. Va fihi yaqulu al-imam Shatibi rahimahulloh, ittabi' turuqal huda. Bu haqida imom Shotibiy rahmatulloh alayhi aytgan ekanlarki, siz hidoyat yo'liga ergashing. Va la yadurruka qillatus salikin, unga yo'l, u yo'lda yurganlarning kamligini sizga zarari yo'q. Va iyyaka va turuqad dalala, zalolat yo'llaridan saqlaning. Va la taghtarru bi kathratis salikin, u yo'lda yurganlarning ko'pligidan aldanib qolmang.
وقال شيخ عبد الله خفيف رحمه الله: اقتدوا نجمة من شيوخنا. شيخ عبد الله خفيف رحمة الله عليه كنا كان لركي سيزلر بزنا شيخ لرمزنا يلدزجة اقتداق لينلر إرجاشينلر لأنهم جمعوا بين العلم والحقائق چونکی اولار علم و واقعیلک دیگه حقیقت لر ارتسنا جملگن لر دیگه نکن لر. دیمک من شو جایی گچه مرشدنین ضرور اکنلگی گه یعنی مرشد که بیعت قلش اونو کرستمالرگه رعایه قلش ضرور اکنگه قرآن کرم دیگه اشاره لر و تفسیر لردن دلیل لر کلترلده. Adillatun min ahadithin nabiy sallallahu alayhi wasallam. Endi nabiyimiz sallallahu alayhi wasallamning hadislaridan ham dalillar keltirishga o'tayaptilar. Min al-fitratil insaniyati annaha la tata'assaru min an-nuqush mithla ma tata'assaru min an-nufus. Insonlarning tug'ma xususiyatlaridandirki ular, ya'ni bu xususiyat shuki nafslardan, ya'ni tirik insonlardan ta'sirlanganchalik naqshlardan, bezaklardan ta'sirlanmaydi. Ya'ni inson bir chiroyli bezakni ko'rsa, undan ham ta'sirlanishi bor, ta'sirlanadi, lekin insondan ta'sirlanganchalik undan ta'sirlanmaydi. Fas-sahobatu radhiyallohu anhum ajma'in وهم الذين تنزل الآيات القرآنية بين أيديهم يحصل لهم من الخشية والاستحضار بحضرة النبي صلى الله عليه وسلم ما لم يكن يحصل لهم في غيبته وإليك بعض الأمثلة. شو معنى ده؟ صحابة إكرام لر رضي الله عنهم أجمعين لر ولر شندي زوت لر إدكي ularning huzurlarida Qur'on oyatlari nozil bo'lib turgan zotlari. Ularga Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bir qo'rquv, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida oxiratga bir hozirlik ko'rish, oxirat g'ami ularni Nabiy sallallohu alayhi vasallam huzurlarida hosil bo'lardi ularda. Xo'p, ma lam yakun yahsulu lahum fi ghaibatihi. Ya'ni yahsulu lahum, ularga hosil bo'lardi bir qo'rquv, bir oxiratga hozirlik hosil bo'lardi ularga Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlaridagi ma lam yakun yahsulu lahum, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bo'lmagan payt, ya'ni larida bu narsa hosil bo'lmasdi. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bo'lmagan chog'larida hosil bo'lmaydigan narsa Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bo'lgan paytlarida hosil bo'lardi. Ular kimlar edi? Ular payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning yo'llarida yurgan, Qur'on oyatlari nozil bo'lishiga shohid bo'lgan insonlar edi. Ya'ni shu darajadagi odamlar ham payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldilarida bir holatni topardilar. U zotdan uzoqlashgan paytlarida o'sha holatni topolmay qolishardi. Va ilayka ba'dul amthila, sizga ba'zi bir misollarni ham keltirib o'taman deyaptilar. Ad-dalilul avval, birinchi dalil: عن أنس رضي الله عنه قال لما كان اليوم الذي دخل فيه الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء. أنس رضي الله عنه دان رواية قلنا ده وقتك رسول الله صلى الله عليه وسلم مدينة كرغن كنلر ده مدينة ده بارچ نرسلر چراغان بولب نورلي بولب جد. فلما كان اليوم الذي مات فيه, vaqti ki Rasulullah sallallohu alayhi vasallam vafot etgan kunda allama minha kullu shay, Madinadagi hamma narsa bir balaga nurini yo'qotdi. Va ma nafadna aydina anit turob, biz qo'llarimizni hali tuproqdan ajratmagan edik, ya'ni o'sha qabr tuprog'idan, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dafnlari dan
biz farig bo'lmagan edik. Va inna lafi dafnihi, biz sallallohu alayhi vasallam u zot alayhissalotu vassalomni dafnlarida edik. Hatta ankarna qulubana, hatta qalblarimizni inkor qildik. Ya'ni biz qalblarimizni taniy olmay qoldik. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tiriklik paytlaridagi qalbimizda topadigan holatni qalbimizdan topolmay qoldik. Shunaqangi bir paytda topolmay qoldikki, payg'ambarimizni hali dafn qilish chog'ining o'zida yo'q. Fa'tarafa ar-rijalul qudsiyun amsalus sahaba. Sahobalardek ulug'vor erlar, ulug'vor kishilar e'tirof etyaptilarki, radhiyallohu anhum ajmainlar. Anna ma yujadu min al-kayfiyati fi suhbati an-nabiy. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarida topiladigan bir holat lam yujad bi g'ayri suhbatihi. U zotning suhbatlarisiz topilmas ekan, topilmasligini e'tirof ettilar. Kama anna as-sahobata kanu yaktasibuna al-fayda min mishkat an-nubuwah. Demak, sahobai ikromlar radhiyallohu anhumlar fayzni payg'ambarlik tokchasidan kasb qilarkanlar, kasb qilib olganlaridek, ya'ni undan o'rganib, undan o'zlashtirib olganlaridek, kazalikal muridun al muxlisun yaktasibun al fayda min suhbati mashayihim. Muxlis muridlar fayzni mashayihlarining suhbatlaridan kasb qiladilar. Demak, mashayihni suhbatida bo'lish shu darajada muhim hisoblanadi. الدليل الثاني اكنتي دليل عن حنظلة بن الربيع أنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر النار اكنتي دليل حنظلة بن الربيع رضي الله عنه ذن رواية قلنا ده وزاد ايت الله بز رسول الله صلى الله عليه وسلم حضر لار ده إليك وزاد دوزحنا كبر دلار ثم جئت إلى البيت فضاحكت الصبيان ولا عبت المرأة فخرجت. Demak, alaga do'zaxni zikr qilinganda o'zimga yarasha bir holat paydo bo'lganda o'sha paytda. So'ngra men uyimga keldim. Uyimga kelib, hali yosh bolalarim bilan o'ynashdim. Ayolim bilan hazil-huzul qildim. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam huzurlarida holatim ana u edi. Ya'ni ko'ngilga hech narsa sig'atgan emas edi. Lekin uyga kelganimdan keyin yosh bolalarim bilan o'ynashishga ham o'zimda nima topa oldim, imkoniyat topa oldim, ayolim bilan hazil huzul ham qildim. Faxorojdan keyin uyimdan chiqdim. Falaqitu Abu Bakr fa zakartu zalika lahu. Abu Bakr radhiyallohu anhu ga yo'liqdim va u zotga men shularni aytdim. Ya'ni men Rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlarida ana unday holatda edim, uyga kelganda men unday holatdaman, ya'ni go'yoki o'zlarini yuzli kishidek his qildilar. Faqala wa ana qad fa'altu mithla ma tadhkuru. Abu Bakr radhiyallohu anhu ham siz aytayotgandek narsani men ham xuddi shunday qildim. Men ham Rasulullohning huzurlarida holatim ana unday edi, uyga kelganimdan keyin holatim ana unday bo'ldi, debdilar. Falaqina Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shundan keyin ikkalamiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yo'liqdik. Faqultu ya Rasululloh nafaqa handalatu. Men o'shanda o'zimni mana shu holatimdan kelib chiqib, ey Allohning rasuli, Hanzala munofiq bo'ldi dedim. Faqala mah. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mah dedilar. Mahni ikki xil ma'nosi bor. Bittasi o'zbek tiliga rosa tushadigan, "Oy, nima deyapsan?" degan ma'noda. Ma taqul degan ma'noda, ikkinchisi to'xta degan ma'noda. To'xta, to'xta, gapirma degan ma'noda. Fahaddathuhu bil hadith. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam demak mah dedilar, ya'ni nimalar deyapsan dedilar yoki to'xta dedilar. Nima uchun bunday deyotganingni aytgan ma'noda, keyin dedilar o'zat men Rasulullohga voqelikni aytib berdim. Faqala Abu Bakr radhiyallohu anhu aytdilarki, va ana qad fa'altu mithla ma fa'ala. Men ham Hanzala qilgandek ishni men ham xuddi shuni qildim. Dedilar.
فقال يا هندلة ساعة وساعة أنا شندا رسول الله صلى الله عليه وسلم قيدي قبلنا ايتلر اي هنزلة بر ساعت انداق بر ساعت انداق لو كانت قلوبكم كما تكون عند الذكر لصافحتكم الملائكة حتى تسلم عليكم في الطرق أخرجه مسلم وأخرج الترمذي نحوه رسول الله صلى الله عليه وسلم aytdilar ki agar sizlarning qalblaringiz zikr chog'idagidek bo'lsa ya'ni shu holatda davom etsa sizlar bilan farishtalar qo'l berib so'rashardi. Hatto yo'llarda yurganingizda farishtalar sizlarga salom berardi. Agar shu zikr chog'idagi qalblaringiz davom etib xuddi shu holatda bo'lganlaring. Lekin bir soat undoq, bir soat bundoq dedilar. Bu hadisni Imom Muslim o'zlarining sahihlarida rivoyat qilganlar, Imom Termiziy ham shu ma'nodagi hadisni rivoyat qilganlar. Ya'ni qad takunu kayfiyatul hudur fil uruj wa qad ya'ridu fihi naqsun. Ya'ni ba'zida insonda yuksalish nimasi kayfiyati holati bo'ladi. Yuksalish hozirligi bo'ladi. Va ba'zida esa nuqson unga yo'liqadi. Nimaga? حتى يستقيم نظام المعاش والمعاشرة حتى حياتنا نظام تغر لنا شو بلان يعني حياة باسا انجسة تغر لنا اگر فقط بتا نرجس دي بولب ترو برغن ده اندى نما بولار ده بازار لار بوشب بولار ده لیکن الله تعالى دنیانا سنو دنیاسه ni ro'yobga chiqarish ma'nosida, demak, insonni holatini har xil qilib qo'ygan. Bir soat undoq, ba'zida bundoq bo'lib turadi. Va ayyu misalin awdahu dalalatan min hada ala faydani suhbati va ta'siriha. Endi Zulfiqor Ahmad Naqshbandi hazratlar aytadilarki, suhbatni, ya'ni ulug'larni suhbatidagi fayzni, o'sha suhbatni ta'sirini bayon qilib beradigan, yani o'sha ta'siriga bundan ko'ra unga dalolat qiladigan, bundan ko'ra yorqinroq biroq bir dalolat bo'ladimi? Bundan ko'ra yorqinroq misol bo'ladimi? Dedilar. Xo'p, 3-chi dalil. Zakaral Imom Malik rahimahulloh qissatan أن صحابيا اسمه سهل بن حنيف رضي الله عنه أصابته العين فوعك مكانه واشتد وعكه إمام مالك بالتقسنة ذكر خيانلر bitta sahobiy ya'ni Sahl ibn Hunayf radhiyallohu anhu ya'ni ismlari Sahl bo'lgan ushbu sahobiyga ko'z tekkan ekan. Ko'z tekkanlarida shu turgan joylarda kasal bo'libdilar va turgan joylarda nihoyatda kasalliklari zo'rayib ketibdi. Ya'ni soppa sog'lom bo'lgan u kishiga ko'z tegibdi. Faqala an-nabiy ya'ni buni ala qissasida ham boshqa hadislarda boshqa rivoyatlarda uzun haligi voqeliklari ham rivoyat qilingan. Ya'ni bu zot nihoyatda hali pahlavon dushman bilan kurashda mohir kishi bo'lganlar va shu kishi g'usl qilayotgan vaqtlarida bu kishini o'sha muskullarini ko'rgan bir sheriga taajjub ma'nosidagi gapni aytganlarida o'sha joyni o'zida bu zot bukchayib o'sha nima kasal bo'lgan ekanlar, ya'ni ko'z tekkanlik holati bo'lgan ekan.
Şunda Nəbiyimiz sallallahu aleyhi ve sellem billedi nazara ilə Sahlin radiyallahu anhu, Sahil radiyallahu anhu ve qaragan, yani o kuzu tekken kişiye, sahabiye qarat etken egenler ki, alama yaqtulu ahadukum axahu. Nima uchun sizlardan birlaringiz o'zini birodarini qatl qiladi? Ala barrakta, unga baraka so'ramaydimi? Ya'ni o'sha paytda barakalloh desa bo'ladi-ku taajjublangan vaqtida deganlar. Demak, bunda ham biz muhim bir narsani olamiz. Ko'z tegishi haq. Shuning uchun biz biror bir narsadan taajjublangan paytimizda unga baraka aytib qo'yish bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nabaviy ko'rsatmalari hisoblanadi. Barakalloh deb qo'yilsa, demak, shu ko'z tegishni oldi olingan bo'lar ekan. Innal ayna haqqun deganlar al-hadid. Fama ra'yukum inna nazaratan fiha adawatun wa hasadun wa bughdun wa hiqdun yadhharu atharuha. Endi nima deb bilasiz? Bir nazariki unda adovat bo'lsa, unda hasad bo'lsa, unda yomon ko'rish bo'lsa, unda hiqd, ya'ni nafrat bo'lsa, uning bir asari nima bo'lar ekan? Zohir bo'lar ekan. Endi hozir bir tarafini misol qilib keltirilyapti. Aslida ko'z tegishda faqat shunaqangi bir adovat bilan qarasa ko'z tegadi-yu, yaxshilik bilan qarasa ko'z tegmaydimi desa, ulamolarimiz aytadiki, ikkitasidan. Ya'ni adovat bilan qarasa ham ko'z tegishi mumkin, taajjublanib qarasa ham ko'z tegishi mumkin. Yuqoridagi sahobiy adovat bilan emas, balki taajjublanib qaragan. Endi bizga hozir ikkinchi taraf misol qilinyapti. Ya'ni nima bo'lganda ham ko'zda nima bor ekan, ko'z tegishi haq ekan. Biroq shu bir nafrat bilan, adovat bilan qarasa uning nimasi, natijasi bilinar ekan, ko'rinar ekan. Modomiki yomon ko'zning natijasi bilinar ekan, zohir bo'lar ekan. Fanadaratun fiha hubbun va shafqatun va rahmatun va ikhlasun kayfa la yura atharuha. Bir nazariki unda muhabbat bo'lsa, unda shafqat bo'lsa, unda rahmat bo'lsa, unda ikhlos bo'lsa, qanday qilib endi uni asari ko'rinmasligi mumkin? Ya'ni sizga murshid bo'lgan zot ana shu nazar bilan qarasa, sizda albatta yomon nazarni ta'siri ko'ringanidek, buning ham albatta nimasi bo'ladi? Ta'siri ko'rinishi shubhasiz. Va hada nazaratu ahlillahi. Bu ya'ni Alloh taoloning ahli bo'lgan, ya'ni Alloh taoloning xos bandasi bo'lgan zotni ushbu nazari tujadu fi insanin mutalawithin bizunub. Gunohlar bilan kirlangan bir insonda bo'ladigan bo'lsa va ihsasun nadamati va nadomatini u zot his qilgan bo'lsa, ya'ni bu murid nima qilib u zotni oldiga kelib bay'at qilib o'sha tavbasini izhor qilib o'zini to'g'ri yo'lda yurishga rag'batini ko'rsatgan vaqtda u zot bundagi nadomatini his qilgan bo'lsa, yuqimuhu sa'ilan amamallohi ta'ala. Ushbu nazari, ushbu his qilishi u zotni Alloh taoloni oldida bir nima qilishga, so'rovchiga, so'rovchilik maqomiga qo'yadi. Ya'ni Alloh taoloning huzurida bir duo qilib, "Robbim, bu bandangning gunohini kechir" deb duo qilish o'rniga yetaklab boradi. Ra'ayna fi nazaratil waliyyi atharan 'aziman wajadna awda'al ulufi i'tadalat. Ra'ayna biz valining nazarida ulkan bir ta'sirni ko'rdik. Vajadna topdik minglagan holatlarni, hali i'tadala to'g'ri bo'lganini topdik mana shu nazar sababli. Ad-dalil ar-robi' 4-chi dalil. Ittahada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va Abu Bakr radiyallohu anhu Abdulloh ibn Uraiqit va kana hayna idin kafiran hadiyan va dalilan fi safar ila al-madinati inda al-hijrati.
To'rtinchi dalil Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhular Makkadan Madinaga hijrat qilayotgan chog'larida Abdulloh ibn Urayqitni o'sha paytda u zot kofir bo'lgan shu Madinaga safarlariga o'zlariga yo'l boshlovchi, yo'l ko'rsatuvchi qilib olganlar hijrat chog'ida. Endi o'sha paytda u zot kofir bo'lganlar deyilyapti. U zotni musulmon bo'lganlar to'g'risida ham ixtilof bo'lgan ekan. Ba'zi ulamolar hatto musulmon bo'lmagan degan gaplarni ham aytgan ekanlar, ba'zi ulamolar keyinchalik musulmon bo'lgan degan. Xo'p, bu nimaga dalil bo'ladi? Falau ittakhadha salikun mu'minan kamilan fil asril hadir dalilan lil wusuli ila Allah yanalu thawaba sunnati ittikhadhi dalil fis safar. Bu tarafdan dalil qilayotgan ekanlar. Ya'ni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhular bir joydan ikkinchi joyga safar qilayotgan chog'larida o'zlariga yo'lboshchi olganlar. Demak, bir joydan ikkinchi joyga chiqayotgan kishi o'ziga yo'lboshchi olish bu sunnat hisoblanar ekan. Payg'ambarimiz sunnatlarini bajargan bo'lar ekan. Demak, solik bir komil mu'minni ushbu asrda Alloh taoloning roziligiga erishish uchun o'ziga nima qilib olsa, yo'l ko'rsatuvchi qilib olsa. Bu kishi safarda yo'l ko'rsatuvchi tutish sunnatining, ya'ni shu sunnatga rioya qilganlik savobiga erishadi. Qala Mavla Rumiy Jaloliddin Rumiy rahmatullohi alayhi aytgan ekanlarki, ya qalbu in tarid hada safara fa'tasim bi daylid dalil wattabi'hu فكل من عشى على طريق العشق بغير هاد أضاع عمره كله ولم يدرك حقيقة العشق. يعني أوزات أوزلارنا قلب لارجع عليه نداقلش ما نستعد كنا كنارك إيه قلب أجر بو سفر جت شاديجن بول سين يعني بو سفر يول جت شاديجن بول سين yo'l ko'rsatuvchining etagini mahkam tutgin va uning ortidan ergashgin. Chunki har bir kishiki ishq yo'liga tushgan bo'lsa, biror bir yo'lboshchisiz ishq yo'liga tushgan bo'lsa, u o'zining tamomila umrini zoya qilgan bo'ladi va ishqning haqiqatiga yeta olmagan bo'ladi degan ekan. Ya'ni ushbu dalillar murshidga ergashish, uning tavsiya va ko'rsatmalariga ko'ra amal qilish qanchalar muhim ekaniga dalolat qiladi deganlar. Alhamdulillah ala kulli hal.